Butun Minecraft olamini har bir burchagini bir vaqtda yuklab turish uchun qancha odam kerak bo'ladi? Agarda Minecraftda bitta blokni 1 metr deb oladigan bo'lsak, butun Minecraft olami siz paydo bo'lgan joydan boshlab har tarafga 30 ming kilometrga teng. Shundan xulosa qilishimiz mumkin. Minecraftda bir chegaradan ikkinchi chegaragacha bo'lgan masofa 60 ming kilometrga teng. Tasavvur qilyapsanmi, Karl? Bu bizning Yer sayyoramizdan katta. Buni hali ham kichkina deb o'ylayapsizmi? Unda mana bu suratga yaxshilab e'tibor bering. Do'stlar, agar siz Yerni topgan bo'lsangiz, bu yerda bemalol like qo'yishingiz mumkin. Xo'sh, Minecraftga qaytadigan bo'lsak, shu 60 ming kilometrga 60 ming kilometr bo'lgan Minecraft olamida 16 ga 16 bo'lgan 14 trillion 62 milliard 500 million tanklar bor. Dehqonchasiga aytadigan bo'lsak, 14 trillion 62 milliard 500 million mana shunday kvadratlar bor. Agar o'yinchi Minecraftda bir vaqtda yuklanadigan chunklarni maksimal darajada qo'ysa, u 4225 ta chunkni yuklay oladi. Shunda sizga 332 million o'yinchi kerak bo'ladi. Agarda shuncha ko'ngilni topgan taqdiringizda ham kompyuteringizda 70 million gigabayt joy kerak bo'ladi.